degan edi. Mana shu yerda biz alohida bitta katta burchagini mana shu korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasini tashkil etdik. Bu yerda xudo xohlasa biz bu klinika orqali nafaqat tadbirkorlarimizga kerak bo'lsa, chet eldagi investorlarga ham xizmat ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni biz bu yerda mana hozir o'zingizlar aytib o'tdinglar, 1082 kol markazi xuddi mana shu yerda o'zida tashkil etiladi. Va shu orqali biz o'sha chet eldagi hamkorlarimiz bilan umuman mana shu O'zbekiston respublikamizga, vatanimizga investitsiya kirish istagida bo'lib yurgan har qanday biz chet el fuqarosiga, investorga biz mana shu klinika orqali xizmat ko'rsatish tayyormiz. Bu yerda mana siz hozir tadbirkorlarning huquqlari haqida gapirdingiz. Darhaqiqat bu huquqlarni bilmasdan turib qo'ldagi puli bor tadbirkor rivojlanib keta olmaydi. Ya'ni biz bu orqali har bitta viloyatda, har bitta tuman shaharlarimizda tadbirkorlik ko'maklashish markazlarimiz tashkil etilgan. Bular orqali biz 50 dan ziyod xizmat turlarini ko'rsatamiz. Bu yerda xizmatlar faqat bepul ko'rsatiladi. Uzr so'rayman, mana ko'rsatuvimiz boshlanishidanoq mana unga qiziqish qanchalik ekanligi ko'rinib qoldi tadbirkorlarimiz tomonidan. Menimcha bu dastlabki telefon qo'ng'irog'i bizda. Shu qo'ng'iroqqa javob qilsak-da, keyin yana fikrimizni davom ettirsak. Marhamat, eshitamiz. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana o'zim Chaqqon tumanidan chiqyapman. Ismim Notir, familiyam Rustamov. Savolim bor edi. Marhamat, savolingiz. Marhamat. Agar men shu aksionerlik jamiyatidagi davlat ulushini sotib olsam, aksionerlik jamiyat faoliyatiga aralashishim mumkinmi? И yana savol, aksionerlik jamiyatining yil yakuniga ko'ra sof foydasidan dividend olishi mumkinmi? Savol uchun rahmat. Marhamat, kim javob beradi? Men javob beraman. Assalomu alaykum. Savolingiz uchun rahmat, Nodir aka. Davlat ulushlari, ya'ni mas'uliyat cheklangan jamiyatdagi davlat ulushini sotganda bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyati beriladi investorga, ya'ni 3 oydan 36 oygacha bo'lgan muddatda bo'lib to'laydi va har to'langan qismida bo'lib to'langan qismga teng bo'lgan miqdorda ulushga, demak, sertifikat beriladi. Tasarruf etish huquqisiz. Buni soddaroq aytadigan bo'lsak, hozirgi misolda Nodir aka olgan bo'lsalar, mas'uliyat cheklangan jamiyatdagi ulushni ularga imkoniyat beriladi. Yil oxirida dividendlarni bemalol olishlari mumkin bo'ladi va boshqaruvda ham ishtirok eta oladilar. Bu imkoniyat berilgan. Javob qoniqarlimi? Qoniqar, oldin qanaqa tartib bo'lgan? Farqi bormi o'zi? Avvalgi tartib bor edi, juda yaxshi ko'tardingiz shu masalani. Avvalgi tartib bo'yicha biz bunday huquqni bera olmaganmiz, ya'ni bo'lib to'lash imkoniyatini berganmiz, lekin ularga boshqaruvda ishtirok etish, dividenddan olish huquqi berilmagandi. Mana shu yaqinda qabul qilingan farmonni, biz mana hozir muhokama qilayotgan farmonni shu imkoniyat yaratildi. Bu yerda bitta narsa, Nodir aka, savolni to'g'ri o'rinli beryapsiz. Oldin minoritar, ya'ni kichik-kichik aksiyadorlar huquqlari umuman himoya qilinmagan edi. Mana shu oxirgi farmon bilan ma'lumki aksiyadorlik to'g'risidagi qonunga ham o'zgartirishlar kiritiladi. Aynan mana shu minoritar, ya'ni sizga o'xshagan kichik-kichik aksiyadorlar huquqlari himoyasi butunlay o'zgaradi, tubdan o'zgardi. Biz mana shu joyda Nodir aka, mana siz savol beryapsiz. Bizda ayni damda Navoiy va Surxondaryo viloyat boshqarmalarimiz mana Zoom platformasi orqali bizni eshitib turishibdi. Hozir mana shu fuqaroyimiz agar borib murojaat qilsalar, bu kishining muammolariga yechim top beriladimi? Navoiy viloyati, marhamat qilib javob bersangiz. Assalomu alaykum. Savol eshitdim, haqiqatdan o'rinli savol. Bugungi kundagi dolzarb masala shu kunga qadar haqiqatda biz bo'lib-bo'lib sharti bilan sotgan davlat obyektlari bo'ladimi, davlat ulushlari bo'ladimi? Tadbirkorga biz yengillik yoki qanaqadir qonun doirasida ustunlik berish imkoniyatimiz yo'q edi. Bu farmon bilan bilishimiz mumkinki, tadbirkor to'lagan puliga mutanosib ravishda davlat o'sha korxonadagi ulushga ega bo'ladi hamda yil yakunlari bo'yicha xuddi shu tartibda dividend olishga ham ega bo'ladi. Ya'niki bu korxonani boshqaruvda to'lagan pul miqdoridan kelib chiqib boshqaruvda ishtirok etadi. Tadbirkorimiz murojaat qilsa har qanday holatda ham ularni nimalarini qondirishga imkoniyatimiz bor. Demak, Nodir aka, javob qoniqarli bo'lsa viloyat boshqarmasiga borib uchrashishingiz mumkin. Katta rahmat, albatta uchrashamiz. Demak, Sherzod Jumayev, Davlat aktivlarini boshqarish agentligi Navoiy viloyat hududiy boshqarmasi boshlig'i, demak, savolimizga javob berdilar. Sizga rahmat aytamiz va aloqada qolasizlar, hali yana davom etamiz. Demak, qolgan joyda davom ettiramiz. Savdo sanoat palatasi javobingiz. Mana savoldan ko'rinib turibdi, o'zi tadbirkorlik qilmoqchi bo'lgan mana bir Karmana tumanidagi fuqaromiz ham o'zlarini huquqlarini oldindan o'sha so'rab olyaptilar-da, o'rganib, kelib mana pul tikishdan oldin o'rganmoqchi bo'lyapti. Bu juda ham to'g'ri, nima deymiz, qadam deymiz.
Xuddi shunday agar har qanday bizni fuqaromiz tadbirkorlik qilishdan oldin bir mana bizda har bitta tumanda boy aytdim markazlarimiz bor. Bundan tashqari mana bosh vazirimizning qabulxonalari bor. Xalq qabulxonalari bor. Mana xudo xolasa mana klinikalarni ochayapmiz har bitta tuman shaharda. Agar tadbirkorlik qilmoqchi bo'lgan, istaydi yurgan odamlar agar fuqarolarimiz oldin mana shu yerga murojaat qilib, o'zini qiziqtirgan savollariga agar javobni to'laqonli olganlardan ish boshlashsa, maqsadga muvofiq bo'lardi. Sababi ertadan keyin biznesda har qanday biznes bir riskka bog'lanar narsa, biznesda adashish kamroq bo'ladi. Chunki bizda mana bu sohada juda ham ko'p imkoniyatlar yaratib berildi. Ayniqsa mana pandemiya davrida 20 dan ortiq hujjatlar qabul qilindi. Mana shu aprel oyidan boshlab. Muhtaram prezidentimiz o'zlarini bir 15 ta hujjatlarni qabul qildi. Tashqari vazirlar mahkamasining hujjatlari qabul qilindi. Ya'ni hozirgi kunda biznes qilishga har qanday sharoit yaratilgan va bu bo'yicha uyalmasdan bizda endi o'zbekchilik deymiz, mentalitet deymiz, uyalamizda so'rashgan. Shuning uchun men fuqarolardan iltimos qilgan bo'lardim, tadbirkorlik qilish istagida yurgan bo'lsanglar, marhamat, kelinglar, mana markazlarimiz bor, call centerlarimiz bor, so'ranglar, uyalmanglar. Bizlar har qanday sizlarning savollaringizga javob berishga biz tayyormiz. Rahmat. Farhod Muradovich, o'zi amaliyotda nima bo'lyapti? Hayotda shunaqa holat bo'lyaptiki, pulni tikadi. Kimlarningdir og'zaki ma'lumoti asosida bu ham shu shuncha foyda ko'rganda men shu ishni qila olmaymanmi deb bir ishni boshlab qo'yadida, keyin qarabsizki, yoki inqiroz bilan yoki bir boshqa sabablar bilan u muammolar girdobida qolib ketadi. Vaholanki, keyin mana shunday muammo girdobida qolgan bitta tadbirkorning huquqini tiklash bu ancha vaqtni talab etadi, to'g'rimi? To'g'ri. Taxminan qancha vaqt ketadi? Mana bizda agar e'tibor berib qaraladigan bo'lsa, bizda mana har yili tadbirkor subyektlar tashkil etiladi va biz buni yashovchanlik darajasini kuzatib boramiz. Ya'ni mana biz oxirgi 3 yil tashkil qilinganda yashovchanlik darajasini kuzatib bordik. Mana shu ko'z tegmasin, oxirgi 3 yildagi tashkil qilingan tadbirkorlarimiz yashovchanlik darajasi oldingi 5-6 yildan oldinroqqa qaraganda ancha yuqori. Ya'ni bu yerda nima? Bizda hozir mana alohida topshiriq bo'lganida Farg'ona viloyati misolida, ya'ni har bitta tijorat bankimiz bizda bular 36 ta respublika bo'yicha 36 ta ya'ni bosh ofislari, har bitta viloyatda o'zlarining filiallari, tumanda ham filiallari bor. Har bitta mijoz bilan mijozbay ishlash bo'yicha topshiriq bo'lgan Farg'ona misolida. Mana mashu nima deydi, mashu qilingan namuna juda o'zini aksini beryapti. Ya'ni har birta tijorat banki o'zini mijozi bilan alohida shug'ullanishni boshladi. Ya'ni u korxona qachon tashkil etilgan, nima sababdan, xo'p, mana shu o'sha haligi nima deymiz, ishlab chiqarish quvvati tushib ketdi yoki nima sababdan faoliyatini vaqtincha to'xtatyapti yoki nima sababdan umuman yopmoqchi bo'lyapti, har biri bilan alohida shug'ullangandan keyin, mijoz bilan shug'ullangandan keyin tadbirkorlarimizni ham ozgina bo'lsa ham o'sha nima ali banklarga nisbatan, umuman shu hokimiyatga nisbatan ishonchi ortib boryapti va to'g'ri aytib o'tdingiz, huquqiy savodxonlik oshib boryapti. Ha, biz oldin davay deb turib tadbirkor tashkil qilib olardik-da, keyin ishlardik ular bilan. Ha, hozir nima bo'lyapti? Hozir ularni oldin huquqiy savodxonlikni o'rgatib olyapmiz. Mana bizda har birta o'sha iqtisodiy taraqqiyot vazirligi bilan birgalikda hududlarda oliy biznes maktabining filiallari ochilyapti hozir. Undan tashqari muhtaram prezidentimiz alohida farmonlari bilan tadbirkorlik qo'llab-quvvatlash agentligini har birta viloyatda filiallarini ochish bo'yicha topshiriq ketdi. Bu bo'yicha ham ish ketyapti. Mana shu barcha mana shu tizimlar, institutlar ishlab boshlaganimizdan keyin xudo xohlasa hech qaysi tuman yoki shaharda bironta bir tadbirkor chetda qolib ketmaydi. Hammasi qamrab olingandan keyin bu ishonch, hozirgi kundagi ishonch yana ham ortadi. Nilufar, bizda yana bitta qo'ng'iroq. Yana telefonga javob beramiz. Alo, assalomu alaykum. Jonli efirdasiz. Marhamat, savolingizni berishingiz mumkin. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men Surxondaryo viloyatidanman. Denov tumanidan. Murodov Otabek bo'laman. Men davlat aktivlarini sotib olmoqchiman. Sotib olsam, to'lovlarni qanday amalga oshirishim mumkin? Toshkentga borib, uni Toshkentga borib amalga oshiramanmi yo hududiy boshqarmaga kelibmi, klinikaga kelib amalga oshiramanmi? Ehtimol Surxondaryo viloyatidagi vakilimizdan javob so'rarmiz, boshqarma boshlig'i. Sherxon Kichkelov, Davlat aktivlarini boshqarish agentligi Surxondaryo viloyat hududiy boshqarmasi boshlig'i mana biz bilan Zoom orqali aloqadalar. Marhamat, Sherxon aka. Eshitdingiz-a savolni, Sherxon aka? Tushunarli. Assalomu alaykum. Savolni eshitdim. Otabek aka, agar davlat aktivlarini sotib olsangiz, bu
Prezidentimizde 56-66 son farmanda belgilengen, öse kıymatıdan gelip çıkıp, bölüp töleş imkaniyatları verilgen. Bu tadbirkorlarga yengilik ve imtiyaz yaratış sıfatı da bunlarsa öse tartık örne atılgen. Bu eğer akıllaş kıymatını, ne dedi, eğer satıp alınan aktif, bazalı hesablaş muhtarına 3000 baraları geçebilse, bunda 3 ay geçer. Bölüp töleş imkaniyatları akıp, to 3 yıl geçe müddette bölüp töleş imkaniyatları verilgen. Bu aynen yani klinike geliyor, davlat aktivleri gibi tölenmeydi. Bu işi satı olunken de bank ortağını tölevler amalga aşırılar. Koşumçayla var. Cemal'deki koşumça bu tölevlerini otobiyeki kule imkaniyatına huvallengen halde amalga aşırsız bu olaydı. Yani sabrak kan verilgen bu elektron tölevi kurunuştu bu oluşmuk ya ki uziz huduzi cevalleşken ya ki yol yolu keketi ötkeninizde istelgen ticaret banka arka tölevleşiniz mümkününde muamma yok. Asasisi tölev rakamı, demek sabrak kanları şart numara kursulgen bu olaydı. Cevap konu karlı mı? Rahmet şuna olaydı. Sizge hamrat. Otobiyeki bitlerse ahemiyatınızı karatın, banka kırganızı tolama ahçı bulganızda kemisi alış mümkün olmaz çünkü bu devlet budjeti düşürdüğün sonunda şunu itibarınızı karatıp koyarız. Biz kemisi alışken mecbur. Komisyon tolu olarsız. Tolu olarsız. Kemisi tolu olarsız. Bu düşün değil. Rahmet. Nilüfer, bana bazı da tadbirkarlarının geplerine kulak tutadığını bulsak, mesela hazır gene eğitim ettik, bana körü bilip durup bazen hata yol koyuş haletleri hem buladı. Yani o şey hukuki savathanlık meselesi. Yani beni şantırıştı, şimdi bu sekere gidip oylap ben benim, bence şuna kadar değişken, iyi dediğim, bir işitken geplerine şanlı koyuş haletleri var. Ama bana şuna kadar haletlerine yol koymasını için, bugünkü de Savdo Sanoat Palatası falan bir geldi, şu hukuki maslahat veriş falan kaysi yana idareler, kaysi teşkilatlar şuglanıp geliyordu. Rahmat. Bu Savdo sanoat palatasidan bir galgida yana bosh vazirimiz alohida har bitta viloyat, tuman, shaharda tashkil etilgan bosh vazir qabulxonalari. Bundan tashqari biz mana biznes ombudsman degan institutimiz bor. Buni ham har bitta viloyatda o'zini vakilligi bor. Bular mana xudo xohlasa oxirgi farmon bilan har bitta tuman, shaharda klinika tashkil qilyapmiz va bular mana shu hammasi bir joyda jamlangan bo'lib bitta o'sha idora deymizmi, o'sha tadbirkorlarimizga, fuqarolarimizga qulay bo'lish uchun bir joyga ular hammasi joylashtiriladi va bitta, ya'ni yagona darchaga o'xshab bir joydan xizmat ko'rsatiladi. Va bundan tashqari mana bizda har bitta tumanda oldinroq tashkil etilgan davlat xizmatlari markazlarimiz mavjud. Bu yerda ham mana shu tadbirkorlarimizga har qanday sohada ko'mak ko'rsatilishi mumkin va bu xizmatlar ham mana shu hozir yuqorida aytgandek, ular ham o'sha klinikada bir joyda jamlanib bosh vazir qabulxonasi, Sog'liqni palatasining o'sha xuddi bo'linmasi, keyin davlat xizmatlar markazi va mana shu barcha o'sha tadbirkorlik bilan ishlaydigan tuzilmalar hammasi bir joyda mujassam bo'lib, bir joyda ish faoliyatini boshlashadi. Farhod aka, albatta bu savolni bejiz berganim yo'q, chunki shuni tadbirkorlarimiz eshitib, albatta aynan qayerlarga murojaat qilishini qayta-qayta shu ma'lumot berishimiz zarurati bor, shuning uchun shu savolni bergandim. Demak, bizda yana bir telefon qo'ng'irog'i bor. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Valaykum assalom, savolingiz bilan. Surxondaryodan chiqyapman, Sherobod tumanidan. Marhamat, savolingiz. Umarov Akbarman. Marhamat, savolingiz. Men eshitgan edim, davlat obyektlarini nol qiymatda sotib olish yo'q bo'libdi deb. Endi qanday sotiladi? Nega bunaqa bo'ldi? Nega bu qarorga kelindi? Jamolniki, marhamat sizga. Rahmat savol uchun Akbar aka, darhaqiqat qabul qilingan farmon bilan nol xarid qiymatida sotish amaliyotini to'xtatdik va shu vaqtgacha 1 so'm boshlanish qiymati elektron onlayn auksion orqali sotganmiz. Aktivlarni shu amaliyot o'zini yaxshiroq jihatdan ko'rsatdi, ya'ni o'zini oqlagan. Nafaqat samaradorlik nuqtai nazaridan, bu ko'proq biznes tarafdan, ya'ni xaridorlar uchun ham qulaylik nuqtai nazaridan, shu nuqtai nazaridan qaror qabul qilindi. Bundan keyin 1 so'm boshlanish qiymatida initsiyaviy va ijtimoiy majburiyatlarni belgilagan holda elektron onlayn auksionda qo'yamiz. Bu yerda demak tadbirkorlar onlayn muhitda, onlayn rejimda bellashadi va eng yaxshi taklif bergan tadbirkorga shu aktiv demak unga topshiriladi ishonib. Endi nazarimda tadbirkordan tushayotgan savolga qaraganda tadbirkorga nol qiymatda sotilgani ko'proq unumliroq bo'lgan bo'lsa kerak-da, to'g'rimi?
Nol xarid qiymati tanlov edi. Tanlovda biz inson omili borligini ham kuzatganmiz. Shu nuqtadan nazar shu omilni yo'qotish shu bilan birgalikda komissiyada ko'rib chiqilardi. Komissiya kabi, demak, ortiqcha byurokratik to'siqlarni yo'q qilishni nuqtadan nazardan biz elektron onlayn auksion qo'ydik. Onlayn auksionda kim ishtirok etadi? Bu platforma. Bu platformada biz, ya'ni sotuvchi agentlik aktivini qo'yib bo'lgan xaridorlar bellashadi o'zaro. Bo'ldi. Boshqa hech qanaqa bu yerda o'rtada bariyer yo'q. Shu nuqtadan nazardan bu qulaylik qaytanga. Tezkor sotish va shaffof sotish imkoniyatini beradi. Mana juda to'g'ri javob aytdilar. Ya'ni bu yerda birinchi navbatda shaffoflik mezoni rol o'ynaydi. Ikkinchi navbatda adolatlilik. Ya'ni oldin qanday bo'lardi? Men xabarim borligi, men shu sohada ishlaganman bir necha yil, shu davlat mulkini boshqarish sohasida, shuning uchun ozgina bo'lsa bizda nimalar bor, bilim ma'lumotlaringiz yetarli. Shuning uchun ya'ni oldin mana hozir aytib o'tdilar hamkasbimiz tanlov e'lon qilinardi. Tanlovda faqatgina o'sha hududni tadbirkorlari faqat eshitardi va ular qatnasha olardi. Hozir nima bo'ladi? Endi bundan buyog'i hammasi elektron auksionga qo'yilgandan keyin u auksionni Qoraqalpog'iston Respublikasining Taxtako'pir tumanidagi tadbirkor ham ko'radi, qatnasha oladi. Yoki bo'lmasam mana Qashqadaryoni xohlagan, ya'ni Kitob tumani bo'ladi, boshqa tumani bo'ladi. Ya'ni umuman chet eldagi tadbirkorimiz ham bemalol qatnashish istagi bo'lsa, qatnashib ishtirok etib o'sha platformaga a'zo o'sha registratsiya qilgandan keyin, ro'yxat o'tgandan keyin qatnash imkoniyat paydo bo'ladi. Va ikkinchi narsa bu nol qiymatda sotish tajribasi jahon tajribasida ham bu narsa yo'q. Bu o'zini endi to'g'ri birinchi haligi xususlashish bosqichlarida bu bizga kerak edi. Endi hozirgi biz bosqichda bir nol qiymatdan o'sha mana 2 yildan beri 1 so'm qiymat sotish bosqichi davom etayotganligi va bu o'zini juda ham yaxshi oqlaganligi sababli 1 so'm qiymat va ham tajribada ham bo'lmaganligi uchun baribir 1 so'm qiymat ham qiymat bo'lishi kerak. Har qanday davlat mulkini u ijaraga beriladimi yo tasarruf etiladimi qiymat bilan berilish kerak. Agar qiymat bilan berilmagandan keyin tadbirkorda ham odamni psixologiyasi shunaqada bepulga oldim deydi, shunga qarab yondash boshqacha bo'ladi. Hech bo'lmasa o'sha 1 so'm qiymat to'lab olsa u ham ketgan puliga achinadi va uni tezroq ishlatib shu olgan davlat mulkimdan tezroq daromad qiling, ketgan xarajatimiz tezroq joyiga qo'yib deb harakat qiladi. Nolga olgan narsa turaveradi. Shuning uchun ham men o'ylaymanki bu nol qiymat tajribasidan biz voz kechdik. Nazarimda javob o'ta qoniqarli bo'ldi. To'g'rimi? Sizga ham rahmat. Nozim, mana 4-chi kun biz ko'rsatuvimizni olib boryapmiz va tabiiyki 1082 Telegram raqamimizga kelib tushayotgan savollar anchagina. Kelinglar hozir mana shu Telegram raqamlarimizga tushayotgan savollarga qisqa-qisqa javob berib o'tsak. Albatta, bu yerda anchagina savollar kelib tushgan, haqiqatan ham Telegramdagi botimizga, ya'ni shulardan demak, Dilshod Jumaniyozovdan boshlasak, korxonaga 30 avtobus olganmiz lizingga. Hozirda 100% to'lab korxona hisobiga o'tkazganmiz. Xususiylashtirish juda tez jadallashmoqda. Endilikda korxona auksionga chiqarildi. Hozirda bizda korxonani sotib olishga imkoniyat yo'q. Shunga korxonani baholab, shu pulni bizda bo'lib to'lashga imkon bormi? Albatta imkoniyat bor. Kechagi kunga tushgan savollar. Albatta imkoniyat bor. Shu qiymatdan kelib chiqqan holda yuqorida hamkasblar ham aytishdi, 3 oydan 36 oygacha bo'lib to'lash imkoniyati bor. Va lizingni ko'targanlar masalani juda dolzarb masala. Shuni aytib o'tish kerakki, bu aktiv baholanganda, ya'ni majburiyatlar ayriladi. Boyga qarzdorlik ayrilgan. Ya'ni bu qarzdorlikdan birgalikda shuncha narx chiqdi degan tushunchadan yiroq bo'lishlarini so'rayman va albatta murojaat qilsinlar klinikaga, o'zimizga ham biz tayyormiz ularga, demak, qulay imkoniyatdan yaratib berishga bo'lib turish imkoniyat nuqtai nazaridan. Qiziqayotganlardan juda xursandman shaxsan o'zim. Surxondaryo viloyati Qiziriq tumani Zarbdor mahallasidan Abdumurod To'rayev so'rayaptilar. Qiziriq tumanidagi Budyonniy savxozining yonida paxta zavodi tomonidan qurilgan eski tovuqxona bor. Lekin bu tovuqxona 15 yildan buyon ishlamayapti. Shu tovuqxonani xususiylashtirishda amaliy yordam berishingizni so'rayman. Bizda agentlik huzurida bo'sh turgan obyektlardan samarali foydalanishni tashkil etish markazi bejizga tashkil etilmadi. Maqsadimiz aynan shunday mulkchilik shaklidan qat'iy nazar uzoq muddat davomida, qisqa muddat davomida bo'sh turgan, ya'ni siz bizga, fuqarolarga va jamiyatga foyda keltirmayotgan obyektlarni xo'jalik faoliyatiga qaytarish. Hozir mana Surxondaryo viloyatidan ismlari nima edi? Sherxon aka. Sherxon akadan so'rasak, Sherxon aka, Budyonniy savxozining yonida paxta zavodi oldida eski tovuqxona bor. Shuni xususiylashtirishda yordam beringlar degan bir iltimos bo'lyapti. Imkoni bormi shuni? Yo'q,
Albatta bu prezidentimizning 4630 sonli qaroriga asosan paxta sanoat tizim korxonalari deb tegishli nosoqaviy aktivlar hammasi bugungi kunda xatlangan, baholangan va bugungi kunda yer auksion elektron savdo maydonchasiga chiqarilgan. Bu fuqaromiz hozirda o'zida misol uchun o'sha yer auksionga kirib, tegishli razdelga, ya'ni Surxondaryoda mana shunday kirib bemalol ko'rib, auksionda qatnashib olishlari mumkin bo'ladi. Demak, bu bino kiritilgan auksionga. Ro'yxatida bor, a? Ro'yxatda bor. Javob qanaqarlim? Oy, uzr. Demak, Qashqadaryo viloyati Koson tumanidan Surxon qishlog'ida 2 qavatli eski hammom binosi bor. Hozirgi kunda qarovsiz holda turibdi. 50% beton qismi yo'q. Hujjat bo'yicha bu bino butun ko'rsatilgan, lekin haqiqatan binoning yarmidan ko'pi buzilib ketgan. Shu binoni xususiylashtirsa bo'ladimi? Yarmi buzilgan binoni qanday xususiylashtiriladi? Hujjatlar bilan haqiqiy holat farq qilsa-chi? Shu masalada huquqiy ma'lumot berishingizni so'rayman. Jamol aka sizga. Savol juda ham o'rinli. Birinchidan aytib o'tishim kerak, binoni holati joyiga chiqqan holda o'rganiladi. Bu majburiy, ya'ni obyekt o'rganilmasdan turib savdoga chiqarilmaydi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, bino haqidagi ma'lumot, shu jumladan uni fotosurati, joylashgan geolokatsiyasi va bizni xodimlar qaysi kunlari talabgorlarni olib borib joyiga ko'rsatish imkoniyati borligi ham ma'lumot beriladi. Ya'ni tanishib chiqish imkoniyati bor. Endi bu joyga chiqib o'rganilganda shunaqa holat aniqlangan taqdirda, demak, tegishli biz arxitektura qurilish nazorat xizmatini jalb etamiz. Ular demak yaroqlilik nuqtai nazaridan o'zlarini xulosalarini beradi. Agar bino yaroqsiz bo'lsa, yaroqsiz holdagi bino sotilmaydi. Chunki xavfsizlik talablariga javob bermaydi. Biz tadbirkorga nima sotayotganimizni ochiq-oydin ko'rsatib sotamiz. Aybi bilan. Agarda aytaylik, shunday shu binoni o'rgandikda qurilish xizmati vakillari yaroqli deb topishdi. Bu bino tayyor holida asli holi bo'yicha baholanadi. Asli holi savdoga qo'yiladi. Ya'ni bu hamma xarajatlari va hokazo, demak, ketadigan xarajatni hisobga olib, adolatli baho chiqarish nuqtai nazaridan qo'yiladi. Va yana qo'shimcha aytishim mumkin, yuqorida 1 so'mlik amaliyotni aytdik, 1 so'm boshlanish qiymatda. Aksariyat binolar shunaqa binolar qo'yilgan, ya'ni ular baholanmasdan qo'yiladi. Bu tadbirkorga imkoniyat, chunki tadbirkor olgandan so'ng qo'shimcha sarmoya kiritadi, xarajati bor uning. Biz shuni hisobga olib yengillik yaratganmiz. Rahmat Jamoliddin aka, demak, bizda navbatdagi telefon qo'ng'irog'i. Marhamat, eshitamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshisiz? Rahmat. Ko'rsatuvni ko'rayotdim-da. Navoiy viloyati Xatirish tumanidan chiqaman, ism ham Vali. Marhamat, savolingiz. Farmonda ma keltirilgan davlat obyektlari bor ekan, ulushlar nimalar bor ekan, shular uzoq muddatda sotilmasa, keyingi jarayon qanaqa bo'ladi? Narxlari pasayadimi yoki boshqa bir jarayonlar bo'ladimi? Narxi pasayadimi deb so'ramoqchilar, adashmasam. Navoiy viloyatidan so'raymizmi javobini? Sherstaka, o'zingiz javob berasizmi? Uzoq muddat sotilmasa narxi pasayadimi keyingi auksiongacha? Agarda o'sha Farmonning 4-chi lavasidagi obyektlar yoki aksiya urushlari uzoq muddat, ya'ni 3 oy mobaynida sotilmagan taqdirda agentlik ushbu obyektlarni yoki davlat urushlarini boshlanish narxini belgilash vakolatiga ega. Ya'ni bunda tadbirkorlardan tushadigan takliflardan kelib chiqqan holda boshlang'ich narxi belgilanadi va savdolarga qo'yiladi. Bu o'z-o'zidan ushbu obyektni tez sur'atda sotilishini ta'minlashga yordam beradi hamda tadbirkorlik subyektlariga ajratilishiga asosiy omil bo'lib xizmat qiladi. Oldingi tartibda esa bular biz bilamizki, ushbu sotilmagan obyektlar bosqichma-bosqich narxi arzonlashtirish prinsipi bo'lardi. O'shanda ham sotilib 50%gacha tushish mumkin edi. 50%gacha narx tushgandan keyin ham sotilmagan taqdirda Respublika tender komissiyasining qarori bilan u nominal narxga tushishi bo'yicha deylik ishlar amalga oshirilardi. Bu jarayon 5,5 oygacha vaqt talab qilardi. Va yangi tartib bo'yicha bu jarayon 3 oydan 3,5 oygacha qisqardi. O'z-o'zidan tabiiyki davlat mulkidan tezroq va samaraliroq foydalanishga deylik imkoniyat yaratildi. Farmonning ustunligi shundan iborat. Bugungi kun talabi farmonda tadbirkorlarga, tadbirkorlar tomonidan o'sha ilgari surilayotgan tashabbuslarni qo'llab-quvvatlaganini shu yerda farmonda ko'rishimiz mumkin. Rahmat Sherzod aka, Jamoliddin aka qo'shimchalar bilan. Buni juda to'g'ri aytdilar. Ikkita qulayligi bor, sodda aytadigan bo'lsak. Birinchisi vaqt jihatidan tushuntirib berdilar. 3 oy qayerda-ku, 6 oy qayerda. Ya'ni ikki barobar qisqaryapti. Ikkinchi qulay jihati bu avval yo'q edi, qo'limiz bog'liq edi. Biz tadbirkorni aytgan gapini, bergan taklifini qabul qila olmasdik. Eshitardik. Tinglardik, qabul qilardik, yozib olardik, protokollashtirardik, lekin uni amalda joriy eta olmasdik. Hozir agentlikka vakolat berildi, mana sota olmadik biz, lekin ikkita uchta tadbirkordan keldi shunaqa buyurtma. Ular ko'rsatgan narx bo'yicha biz qayta savdoga qo'ya olamiz.
qilamiz. Ya'ni tadbirkorlarni taklif istaklar inobatga olinish ta'minlandi. Shu yangiligi. Rahmat. Javob qoniqarli bo'lsa, biz Telegram botga kelgan savollarni yana o'qishda davom etamiz. Samarqand viloyati Narpay tumanidan so'rayaptilar. Hovlimiz oldida hovuz bor. 20 yildan buyon foydalanilmaydi. Shuni xususiylashtirsam bo'ladimi? Zuhriddin, sizga tegishlimi? Bu savol bizda yana tadbirkorlik va shahar suvi faoliyati bilan foydalanish uchun 20 dollarni ajratish tartibida. Bu masalaga ham juda katta yondashilgan, ya'ni hozirgi kunda tadbirkorlik subyektlariga yer ajratish uchun Vazirlar Mahkamasini 2019 yilning 20-dekabrida 10-23 sonli qaror qabul qilindi. Ya'ni tadbirkorlik va shahar suvi faoliyati bilan shug'ullanish tadbirkorlarga 20 maydonlarni ajratish tartibi tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida qaror qabul qilindi. Bunga asosan tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish maqsadida yer uchastkalarini berish tizimini tubdan takomillashtirish, ya'ni avtomatlashtirish tizimi ishga tushirildi, ya'ni yer elektron avtomatlashtirilgan axborot tizimi. Unga asosan o'sha yer uchastkalarini tadbirkorlarga uchun ajratish maqsadida yer uchastkalarini ikkita tartibda ajratish mumkin, ya'ni bu o'sha hududiy 20 kadastr davlat korxonalari tomonidan aniqlangan yer uchastkalarini tizimga kiritish orqali va tadbirkorlarning o'zlari tomonidan, ya'ni tashabbuslari bilan aniqlangan yer uchastkalarini tizimga kiritish tartibi joriy etildi. Va tizim mutlaqo avtomatlashtirilgani o'sha tadbirkor o'zi ko'rgan yoki o'zi qayerdadir aniqlagan yer maydonini tizimga o'zi mustaqil taklif kiritish huquqiga ega. Bu bo'yicha tadbirkor yechizchi.kadastr.uz elektron ochiq portaliga kiradi va o'zi tomonidan ko'rgan o'sha yer maydonini tizimda belgilab qancha miqdorda, masalan 1 sotik yoki 2 sotik yoki masalan mahallas hududidagi bo'sh yer turgan yer uchastkasini umumiy maydonni belgilangan holatda taklif tashlash imkoniyatiga ega. Bu jarayonda o'sha kadastr bo'limlari tomonidan shu yer uchastkasi o'rganib chiqiladi va kerakli ma'lumotlar tahlanadi. Ya'ni tapa xaritalari kerak bo'ladigan qanaqa hujjatlar bo'lsa tahlanib, kadastr.uz ochiq elektron portaliga joylashtiriladi. Va har oyning 5-chi va 20-chi kunlarida u vakolatli organlar xulosasi olish maqsadida yer elektron avtomatlashtirilgan axborot tizimiga kiritiladi. Shu etapda yer uchastkasi auksion savdolariga chiqariladi va o'sha tadbirkor taklif tashlagan tadbirkor auksion savdosidan qatnashib, o'sha yerni olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Rahmat sizga. Bizda yana telefon qo'ng'irog'i bor ekan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Surxondaryodan viloyatdan telefon qilyotgandim. Qarang, mana bu farmonda aytilyapti, korxonalarning aksiya paketlari aktiv qiymatda 100 million so'mdan oshmasa, baholanmasdan sotiladi deyapti. Savol shundada, 100 million so'mdan oshganda qanday tartibda sotiladi ular? Savol uchun rahmat. Sof aktiv qiymati 100 million so'mdan oshgan taqdirda u baholanadi. Ya'ni mustaqil baholovchi tashkilot tomonidan, demak, bozor qiymatiga yaqin bo'lgan qiymat tavsiya sifatida beriladi, shu qiymatda savdoga chiqariladi. Endi avvallar juda ko'p tanqid bo'lgan, shu jumladan tadbirkorlik subyektlari tomonidan, ya'ni adolatli narx chiqarilmayapti degan ma'noda. Shu nuqtai nazardan biz amalda bo'lgan baholash standartlarini qayta ko'rib chiqdik. Xorijiy, demak, standartlarga yaqinlashtirilgan mezonlarni o'rgandik, xorijiy mutaxassislarni ham jalb qildik. Shularni tavsiya takliflariga asosan standart qaytadan ko'rib chiqildi va shu standart sentyabr oyidan beri amalda, ya'ni yaqindan beri ishlatib kelyapmiz va bu standart maksimal darajada bozor narxiga yaqin bo'lgan qiymatni beradi. Ya'ni savolga qisqa javob, 100 million so'mdan ortgan taqdirda baholanadi va baholash qiymati savdoga qo'yiladi. 100 milliondan kam bo'lsa sof aktiv qiymatda qo'yiladi. Sof aktiv qiymat aytaylik 50 million so'm chiqqan bo'lsa 50 million so'm miqdorda boshlash narx belgilab qo'yiladi. U yerda baholash amalga oshmaydi. Tushunarli. Menimcha javob qoniqarli. Qoniqarli, rahmat. Sog' bo'ling. Ana endi yana Telegram bot manziliga kelgan savollarni, murojaatlarni o'qishda davom etsak, demak, Toshkent viloyatidan bir qiziq savol. Do'kon bor, oldida odamlar kirib chiqadigan zinani auksionga qo'yib sotib olish kerakmi yoki shunday foydalansa bo'ladimi? Yuradigan yo'lni ham xususiylashtirish kerakmi degan savol tushyapti. Menimcha kadastr nuqtai nazaridan to'ldirsalik kerak. Men aytishim mumkin, yuradigan yo'l nuqtai nazaridan bu servitut degan tushuncha bor, ya'ni kirib chiqish yo'llari hisobga olinadi. Bir nechta mulkdor foydalanadigan bo'lsa, uni kirib chiqish yo'llari umumiy bo'ladi, u xususiylashtirilmaydi. Biz xususiylashtirayotgan vaqtimizda mol-mulk tarkibiga aniqlik kiritamiz va
bizde agentlik başçılığı işleyen komisyede kadastrdan hamkasılarımız ham var. Ula, yani kadastr noktayazlarından şu taklif tavsiyelerini ve kerek olsa tahkiklerini ham kursat berişadı. Ya uzu bu savol uzdan uzu kelip çıkmagan bolishi mumkin da. Demek muammo çıkkan bolishi mumkin. Albatta. Mana tavsiyam bo'ladi ki, bular bemalo klinikaga murojaat qilishlari mumkin. Klinikada demek biz kerakli hamkasılarımızı jalb qilgan holda muammoni yechimini qilib beramiz. Masala yo'q. Lekin aslida bu yo'l bir muammo darajasiga ko'tariladigan masala emas, to'g'rimi? Marhamat, Zuhriddin. Foydalanishda bo'lgan foydalanish obyekti hisoblanadi yo'l. Endi unga aloqador zinani hisobga oladigan bo'lsak, u 20 maydonni qurilishga o'sha tadbirkorlik bizning asosiy maqsadimiz o'zi auksionga qo'yishimiz 2023-ga asosan xususiylashtirish emas. Doimiy foydalanish huquqi bilan beramiz yerlarni. Endi 20 maydonni auksionga qo'ygan jarayonda o'sha zinaga yoki kirish yo'liga mo'ljallangan yoki o'sha o'ziga qanchadir miqdorda kerak bo'ladigan obodonlashtirish uchun 20 maydonlari ham o'sha tadbirkor o'zi belgilangan 20 maydon ichida hisoblanish anaqasi. U alohida emas. Alohida hisoblanmaydi. Umumiy foydalanish yo'llarinigacha bo'lgan masofani esa o'sha vakolatli organlarimiz bor, o'zi xulosa berib, ularga bo'yicha kelishish yoki kelish shartli ravishda kelish bosqichlari mavjud. O'sha shartlarni texnik shart tayyorlab berishadi, o'shanga amal qilgan holda 20 dollarni boshlashadi. Ya'ni huquqiy savodxonlik muhimda shu yerda. Hamma jihatni hisobga olish kerak. Chunki bir nechta do'kon bo'lishi mumkin, yo'lagi umumiy bo'lishi mumkin, lekin do'kon olayotgan paytda mana shu yo'lak narxi hamma do'konga qurgan bo'lishi mumkin o'z hisobidan. O'sha qurgan odam endi boshqa sheriklaridan ishlatganinga pul to'laysan degan bir shart qo'ygan bo'lishi mumkin. Shuning uchun tadbirkorimiz biz ishlayotgan bo'lsa, mana murojaat qilsinlar klinikaga. Bu yerda sizdan kimdir agar nimadir xarajat talab qilayotgan bo'lsa, bu nohaq talab qilyapti. Hech qanday bunga haqqi yo'q. Bizda fuqarolik kodeksida mana hozir hamkasimiz aytib o'tdilar, servitud degan bir nima bor? Tushunchamiz bor. Bu bo'yicha u mayli zinaga xarj qilgan bo'lsa ham, uni majburlab qilgan demagan hech kim. Lekin u zinadan hamma foydalanish huquqi bor. Va uning uchun bir narsa talab qilishga ham haqqi yo'q. Haqqi yo'q. Bizda yana telefon qo'ng'irog'i bor ekan. Alo, assalomu alaykum, jonli efirdasiz. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Surxondaryoda Termiz tumanidan chiqyotgandim. Mo'minova Malikaman. Marhamat. Klinika so'zi ishlatilyapti. Biz bilamizki, klinika insonlar davolanadigan joylar. Bu klinikada nimalar va nima vazifalar bajariladi? Bizlarga qanaqa yordam bera olasizlar? Keyin qayerlarda joylashadi? Shahardami yoki rayonlardami? Rahmat savol uchun. Rahmat savolingizga. Birinchi savolingizga keladigan bo'lsak, haqiqatdan ham biz endi o'rganib qolganmiz. Klinika deb turib, o'sha haligi poliklinika, tibbiyot muassasasini tushunamiz, lekin agar e'tibor bilan bir qaraydigan bo'lsak, klinika bu o'zi umuman davolash degan ma'noni anglatadi, lekin davolash odammi? Davolash bu poliklinika. Bu yerda hozir biz biznes klinika deb tushuncha atama ishlatyapmiz, ya'ni biznesga qilmoqchi bo'lgan odamlarni oldinda savodxonligini oshirish, ya'ni davolashi bir turi bu ham profilaktika deydi. Savodxonligini, ya'ni huquqiy savodxonligini oshirish maqsadida qilinadi bu narsa. Va bu klinika degan so'zi biz o'rgandik, jahon tajribasini o'rgandik, Yevropa tajribasini o'rgandikda va ayniqsa o'sha davlat aktivlarini sotishdagi o'sha mana Turkiya tajribasida, Yevropaning o'sha Germaniyaning tajribasida aynan mana shu har qanday davlat aktivini sotishdan oldin uni oldindan tayyorgarlik ko'radi, ya'ni korxonani sog'lomlashtiradi. Ya'ni davolaydi korxonani. Davolashgandan keyin uni bir daromadga olib chiqqandan keyin tadbirkorga, ya'ni chet el investoriga yoki o'sha mahalliy investorga taklif qilinadi. Jozibadorligini oshirib bo'lgandan keyin, o'sha bozorbob deymiz, bozorbob qilib bo'lgandan keyin. Mana shu jarayonga biz hozir keldik. Ya'ni shuning uchun ham klinika deb nom berdik. Ya'ni korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikalari dedik. Ya'ni bu ikkita etap bo'ladi. Ya'ni birinchi sog'lomlashtirib olamiz, ya'ni boy aytgandek bozorbob qilib olamizda va uni ya'ni davlat tasarrufidan chiqarish, ya'ni xususiylashtirish bilan shug'ullanamiz. Ikkinchi savolga keladigan bo'lsak, bu klinikalar har bitta viloyatimizni mana aksariyat 14 ta hududda tashkil qilinib bo'lindi. Ko'pi mana Farg'ona viloyati misolida aytadigan bo'lsak, tadbirkorlar uyida tashkil qilindi. Surxondaryoda savdo sanoat palatasini o'sha binosida tashkil qilindi. Qashqadaryoda ham o'sha savdo sanoat palatasini binosida, ya'ni mebellar uyi deb hamma bilib kelgan o'sha joyda tashkil qilindi. Mana hozir bizda 2 ta 3 ta hududda hozir nima ketyapti? Ya'ni aksariyat joylarda, ya'ni odam
ko'p borib o'rganib olgan joylar bor. Ya'ni tadbirkorlar deganim, ya'ni davlat xizmatlari markazida tashkil qilinyapti. Bir xil joylarda, bir xil joylarda alohida mana hokimlar tashabbusi bilan, viloyat hokimi tashabbusi bilan alohida bir haligi chiroyli bir ikki qavatli binolar tanlanyapti. Mana shu yerlarda, ya'ni tadbirkor fuqaro kelganda hamma masalasi hal bo'lsin. Klinikaga murojaat qilsin, tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash markazlarimizga murojaat qilsin. Davlat xizmatlari xizmatlar ko'rsatish markazlariga murojaat qilsin, biznes ombudsmani vakilligiga o'tiradi, unga murojaat qilsin. Hamma masalasi bir joyda hal bo'lishi uchun bir kattaroq bir hajmdagi binolar tanlandi va Surxondaryo misolida aytishim mumkin, viloyatniki savdo-sanoat palatasini o'sha binosida tadbirkorlar uyi deydi. Agar bilsangiz, juda ham bir chiroyli bino. Hozir kunda nima ta'mirlashlari olib borilyapti, uzog'i bir haftada yakunlanadi. Va undan tashqari siz Termiz tumanidan murojaat qilyapsiz. Termiz tumanida hozir Termiz tumanida davlat xizmatlari markazida tashkil qilinadi. Qayerda joylashganini bilsangiz kerak. Davlat xizmatlari markazi tuman markazida joylashgan. Bular aksariyati. Jamolida qo'shimchangiz bo'lsa, agar qo'shimchamiz mana Malika opa Mo'minovaga aytadiganim, davaktiv.uz saytiga kirsangiz, chap tarafda bosh sahifaga kirganingizda katta qilib klinikani ko'rsatilgan belgi. Klinikada batafsil tugmasi bor, bossangiz shu yerda hududlar chiqadi, 14 ta hudud. Surxondaryonikni bossangiz, geolokatsiyasi bor. Hatto uni skanerda qilsangiz bo'ladi, QR kodda. O'sha skaner sizga qilganingizdan so'ng, yuklaganingizdan so'ng xaritani ko'rsatib beradi, yetib borasiz. Bilishim bo'yicha bu kishi tumanda yashaydi. Shu o'zimizni tumanda bormi, ovora bo'lib o'sha viloyat markaziga bormaymi? Ya'ni klinikalar bo'ladi. Ma'noda so'ralyapti-da. Hozircha viloyatda bo'lmasligi mumkin. Lekin har bitta tumanda, har bitta shaharda albatta bo'ladi. Rejada bor. Hozircha bu yangi termin, yangi tashkil. Bundan tashqari, balki mana kelgusida mana bizda shunday yirik shaharlarimiz bor, yirik tumanlarimiz aholi soni jihatidan. Ushlarni ham aholi gavjum o'sha qatlamlari pastigacha borib, ya'ni balki qishloqlarida aholi gavjum qishloqlar bo'lishi mumkin. Shu yerlarda ham biz harakat qilamiz, biz buni hozir o'ylayapmiz konsepsiyasini. Shu yerlarda ham, ya'ni bitta tumanda 2-3 ta tashkil qilinishi mumkin. Rahmat. Javob qoniqarli bo'lsa, yana Telegram botga kelgan savol bilan davom ettiramiz. Toshkent shahrida kvartirani ijaraga olib, atelye ochmoqchiman. Ochganman debdilar. Hozirda ijaraga beruvchi joyni bo'shatib berishni so'rashmoqda. Ijara shartnomasi tuzilgan. Shartnomada 2020-yilning oxiriga qadar ishlash ko'rsatilgan. Ijaraga beruvchi meni chiqarib yuborishga haqlimi? Endi bu biznes. Haqli emas. Avvalambor u kvartirani ijaraga olishda u uy-joy nodavlat noturar joyga o'tkazilganmi yo'qmi aniqlik kiritib olishimiz kerak. Sababi agar o'tkazilmagan bo'lsa, ijara shartnomasi tuzilishi o'zi sal noto'g'ri ketadi. Noto'g'ri bo'ladi. Chunki uy-joy fondi bor, noturar uy-joy fondi bor. Shuning uchun bu yerda bu kishi agar o'sha shartnomani notarius orqali amalga oshirgan bo'lsalar, hech qanday ijaraga beruvchi bularni muddatdan avval shartnomani bekor qilishga haqli emas. Endi shartnoma shartlariga qarash kerak-da. Lekin shunday bo'lsa ham mana bizga murojaat qilsinlar, o'sha mana 1082 telefoniga ham murojaat qilishlari mumkin. Biz uni o'sha shartnomangizni nusxalarini olganimizdan keyin aniq javob bera olishimiz mumkin. Agar shartnoma shartlarida bir tomonlama bekor qilish ko'rsatilmagan bo'lsa, haqqi yo'q ijaraga beruvchi bir tomonlama bekor qilish. Shuningdek, bu kishiga hozir ayta olamizmi o'sha biznes ombudsmanga ham murojaat qiling deb? Ayta olamiz. Shartnoma shartlari bular tomonidan buzilmagan bo'lsa, ya'ni shartnomada ko'rsatiladi, tomonlar majburiyatlar, majburiyatlarni bajarib kelgan bo'lsalar, hech qanday xato yoki kamchilik ulardan o'tmagan bo'lsa, yuridik jihatdan haqqi yo'q. Biz hozir tadbirkor tomondamiz va shartnomani to'g'ri rasmiylashtirgan deb qabul qilamiz. Hozirgi holatda va shuning uchun Farhod aka aytganlaridek, shartnomani birga kelsinlar, biz yordam beramiz. Zuhrun aka, marhamat. Agar bu o'rinda shu bizning kadastr tomonidan beriladigan javobimiz, agar bu ijara shartnomasida avvalambor kvartira, ya'ni ko'p qavatli turar joyda yakka tartibda yashash joyi bo'ladigan bo'lsa, tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish mumkin emas. Birinchi, agar ijara shartnomasida bu tadbirkorlik haqida hech qanaqa gap-so'z yuritilmagan bo'lishi mumkin. Ya'ni unda bu 100% aybni o'sha foydalanuvchidan bilishim, yashash uchun olib tadbirkorlik yoki tikuv mashinasi olib kelib, tadbirkorlik bilan shug'ullangan bo'lishlari mumkin. Balkim bu yerda ijarada kelishmovchilik bo'lgan demoqchisiz-da, to'g'rimi? Muammo shunda bo'lgan. Shartnoma aniq. Shartnoma shartlariga o'zgartirish kiritish. Har qanday holatda ham mana yaxshi aytdilar Jamoliddin akamiz.
biz murojaat qilgan tadbirkorimizga yordam beramiz. Tadbirkor anaqasi nima deydi? Tadbir manfaatini huquqlarini o'rganib chiqqan holda kerakmasa biz top beramiz qo'shimcha joy ijara uchun. Yaxshi, bizda yana bitta telefon qo'ng'irog'i bor. Demak, Nilufarxon, telefon navbatdagi telefon qo'ng'irog'i bilan bog'lanamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Eshitamiz. Tak, Xolib Karimman. Tadbirkorlik bilan shug'ullanaman. Navoiy viloyatining Karmana tumanidaman. Savolim quyidagicha, mana farmon ilovalarini ko'rdik, korxonalar haqida ma'lumotga ega bo'ldik. Yana shu qo'shimcha ma'lumotlar bilan tanishish uchun qayerdan olsak bo'ladi shu ma'lumotlarni? Jamol aka, savol uchun katta rahmat sizga. Ma'lumotlarni davaktiv.uz saytidan olishingiz mumkin. Shuning birgalikda Navoiy viloyatida joylashgan klinikadan olishingiz mumkin. Hududiy boshqarmamiz ham ma'lumotlarni berishga tayyor va aynan sotib olish, ijara olish masalalarida qo'shimcha y-auksion.uz saytida ham berilgan aktivlarimiz. Biz demak, har qanaqa ma'lumotni joylashtirganmiz. Batafsil ma'lumot pasport rasm ko'rinishida, geolokatsiya va hokazo shartlari ko'rinishida berilgan. Ha, mana endi Jamolning aka shu bilan birga bizda Zoom platformasi orqali aloqada Davlat aktivlarini boshqarish agentligi Navoiy viloyat hududiy boshqarmasi boshlig'i, demak, Sherzod aka Jumayev turibdilar. Sherzod akaga, demak, mana shu savol bilan murojaat qilsak, ya'ni hozir savolni eshitdilar. Qayerga murojaat qilsam bo'ladi? Klinika haqida batafsilroq, ularning joylashgan hududi. Keyin qo'shimcha savol Sherzod aka, mana baribir yana o'sha gapni targ'ibotga olib borib taqaymiz-da. Demak, biz mana hozir targ'ibotni 4-chi kun olib boryapmiz. Viloyatlarda ham maxsus o'sha viloyat televideniyalari bilan, gazeta, radiosi bilan hamkorlikda ehtimol targ'ibotni kuchaytirish kerakdir. Shuning shundagina mana shunaqangi savollarga o'rin qolmasdi. Nima deb o'ylaysiz? Xuddi shunday, to'g'ri ta'kidladingiz. Targ'ibot birinchi o'rinda bugungi axborot asosida yashayapmiz haqiqatan. O'sha olib borayotgan ishlarimizni, faoliyatlarimizni targ'ibot qilish bugungi kunda dolzarb masalasi hisoblanadi. O'sha hozir Xolif Karim akamiz hozir murojaat qildilar. Bu bizga viloyat mahalliy televideniyada ham, tuman viloyat mahalliy radioda ham bizga chiqishlar qilganmiz. Men undan tashqari Navoiy shahrining huquq markazida viloyatda o'sha korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasi Navoiy shahrida Navoiy ko'chasi 30-chi avenyuda tashkil qilgan bizlar faoliyatini yurityapti. Tegishli mutaxassislar bilan, tegishli sohani mutaxassislari bilan ta'minlagan bizlar. U yerda har qanday o'sha korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish yuzasidan savollarga javob olishlari mumkin. Undan tashqari o'sha bizlarni o'zimizning agentlikni rasmiy saytlari orqali, davaktiv.uz rasmiy sayti orqali ham barcha batafsil ma'lumot olishlari mumkin. Imkon bo'lsa telefon raqamlarini ham aytib o'tsangiz. Telefon raqamlaringizni aytib o'tsangiz. Urg'u berishimiz kerak ekan. Kuchaytiramiz targ'ibotni. Telefon raqamlaringizni. Telefon raqamlaringizni aytib olasiz, aytasizmi? Murojaat qilish. Telefon raqam? Ha. Klinikadagi telefon raqamlari. Navoiy viloyati. Klinikadagi telefon raqamimiz 79lik 223 92 46. 223 92 46 telefon raqamiga qo'ng'iroq qilib yana batafsil ma'lumotlarni olish mumkin bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Menimcha javob qoniqarli bo'ldi. Mana yana qo'shimcha qilmoqchi edim. Mana kuni kecha o'sha Qashqadaryo misolida hozir Davlat aktlar boshqarish agentligi tomonidan birinchi navbatda o'sha viloyat hokimlari, viloyat hokim barcha o'rinbosarlari, tuman 4 sektor rahbarlariga qo'llanma tayyorlashdi. Biz Qashqadaryoda uni prezentatsiyasini qilishdi bilan ko'p birgalikda ko'rdik. Ya'ni bu hozir mahalliy organ vakillariga qo'llanmani qo'liga o'sha tayyor bo'ldi, tarqatilindi. Endi keyingi bosqich bo'ladi. Xuddi shu qo'llanmani kichiroq, ya'ni hisobdorov varianti flyer ko'rinishda bo'ladi, orqa oldi bo'ladi. Xuddi shundan tayyorlanadi. Hozir qo'pol qaytganda o'sha haligi nima deydi, ayoq qishlar, haligi zapravkalarga ham tarb beramiz. Kelgan odamga qo'liga tuzorlari, mana shunaqa qilib biza jonlantirishimiz kerak. Farhod Murodovich, yana bitta tomoni borki, qonun tili hammaga tushunarli bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun imkon darajasida jaydari til deymiz-ku, shu hamma tushunadigan xalq tilida oddiy sodda qilib, mayli nuqtalari ko'p bo'lsin, lekin o'sha eng oddiy o'sha o'qiganda, maktab o'quvchisi o'qiganda ham tushunadigan tilda yozish kerak men nazarimda. Shunaqa deb o'ylaymiz. Telegram botga kelgan savollarga yana murojaat qilamiz. Demak, xususiylashtirilgan korxonaning butun 10 gektar joyi bor. Yerdan 50 sotuvga ishlayapti, qolgan joyi ishlamayapti. Ishlatilmayotgan yerdan foydalanishi mumkinmi degan savol. Agar ruxsat berishsa, men shu savolga javobini boshlasam-da, juda ham hali bir hozirgi kundagi dolzarb bir masala. O'sha farmon qabul qilingan kuni muhtaram boshimiz kengaytirilgan video sayti o'tkazdilar.
şu farmonning mazmun mohiyati bo'yicha va aynan shu yig'ilishda shunga o'xshash misollar keltirildi. Mana Qo'qon shahridan misollar keltirildi. Qashqadaryodagi obyektlar misollar keltirildi. Ya'ni hozirgi kunda bizda davlat ulushi bor yoki butun 100% davlat o'nta korxonasi bo'lib turib, gektar yillarni egallab olganda, lekin to'layotgan haligi solig'i arzimagan summa. Ishlayotgan xodimlar soni arzimagan qism. Xuddi shu narsalar ko'tarildi. Albatta, haqqi bor. Hozir aynan mana shu obyektlar birinchi navbatda xususiylashtirishga chiqariladi, ya'ni sog'lomlashtiriladi. Sog'lomlashtirish deganda faqat bozorbop qilishdan oldin siz aytib-boyatganimizdek kerak emas, ya'ni kadastr qonunchiligi bo'yicha o'sha binoni o'sha har tomonini ma'lum bir masofadagi mulk yeri bo'lish kerak. Ya'ni ko'kalamiz olishtirish uchun ajratilgan. Qolgan qismi davlat zaxirasiga, tuman shahar zaxirasiga qaytariladi bular hamma. Bu jarayon boshlangan. Ana undan keyin qayerdadir balki kichik sanoat zonasi tashkil qilamiz, o'sha kattaroq joy bo'ladigan bo'lsa. Qayerdadir alohida lotlarga bo'lib, bular orqali o'sha elektron auksionga chiqaramiz. Bu narsa boshlangan. Oxirgi farmon bilan yana ham jadallashadi bu narsalar. Ya'ni o'sha tadbirkorimiz bergan savollari juda o'rinli. Ya'ni bo'sh turgan davlat korxonasi bo'sh turgan yerini o'zingiz kirib foydalanish mumkin ijara sifatida. Lekin hozir men aytayotgan tizim bu oldin biz o'sha davlat korxonasidan uni zaxiraga qaytarib, qaytadan tadbirkorlarga biz tavsiya qilamiz. Demak, auksionda qatnashib, shu yo'l bilan oladi. Bizda yana telefon qo'ng'irog'i bor ekan. Assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumani Tola jamoat xo'jaligidan Boyturayeva salomatman. Ko'rsatuvlaringizni ko'rib boryapti-dek, shunga bir savol tug'ildi. Davlat korxonalari sotilayotgan bo'lsa, xo'jalik jamiyatiga o'zgartirib, korxonani xususiylashtirishning nima keragi bor? Shundoq sotilsa ham bo'lmaydimi? Javob beraman. Darhaqiqat davlat korxonalari ham bor, ya'ni davlat unitar korxonalar sifatida biz ro'yxatimizda turibdi. Bu korxonalarni avvalambor xo'jalik jamiyatiga aylantiramiz. Masalan, cheklangan jamiyat yoki aksiyadorlar jamiyatiga aylanadi. Shundan so'ng, demak, ulush yoki aksiya paket sotiladi. Asosiy jihati bu yerda yuridik jihatdan muammo yuzaga keladi. Davlat unitar korxonasini korxona sifatida sota olmaymiz. Uni mulkiy majmua sifatida sotishga majbur bo'lamiz va uni demak, mulkini sotib yuborganingizdan so'ng yuridik shaxs sifatida qolgan korxonani tugatish masalasi turadi oldimizda. Uni majburiyatni biz xususiy tadbirkor yuklamasdan turib, uni biz qaror qabul qildikki, mas'ul cheklangan jamiyat yoki aksiyadorlar jamiyatiga aylantiramiz va bu aylantirish jarayoni, demak, sof aktivlar miqdorida bo'ladi. Sof aktivlar agarda manfiy chiqadigan bo'lsa, unda bugungi kundagi unitar korxona ustav fondi miqdorini belgilaymiz. Ya'ni tezkor bo'ladi buni. Aylantirish buni. Va shundan so'nggina uni, demak, boyiga yana formula amal qiladi. 100 million so'mdan past bo'ladi, demak, sof aktivlar uni baholamasdan o'sha sof aktiv qiymatda qo'yamiz. Yuqori bo'ladigan bo'lsa baholanadi va savdoga chiqariladi. Maqsad, demak, bu yerda ko'proq imkoniyat yaratish. Ikkinchi jihati, korxonani biz bo'lib sota olmaymiz. Korxona bir dona-ku. Lekin uni mas'ul chekan jamiyatga aylantirsangiz yoki aksiyador jamiyatga aylantirsangiz, uni bo'lib sotish imkoniyati bor. Masalan, 4 kishi 25% dan ulushni oladi. Ya'ni buni tezkor sotish, mulkdorlarni ko'paytirish, ayniqsa aksiyador yoki masalan ulushdorlarni ko'paytirish nuqtai nazaridan bu qulaylik. Bu tajribani biz xalqaro tajribada ham o'rgandik, jumladan Polshada shunaqa amalga oshirishgan. Va Polsha sobiq, demak, Sharqiy Yevropa davlatlarini qaraydigan bo'lsak, nisbatan muvaffaqiyatli amalga oshirgan davlat hisoblanadi xususiylashtirish, barqarorlik nuqtai nazaridan. 8 mingdan oshiq korxona bo'lgan bo'lsa, 8500 dan bugungi kunda 23 dona korxona qolgan davlatdik. Ular muvaffaqiyatli xususiylashtirilgan. Hozir yana bizga ko'p savollar kelyaptiki, aytaylik, shunaqa katta-katta yaylovlar, hududlar bor, mana qishloqlarda ayniqsa, lekin uning kadastr hujjatini qayerdan olamiz degan savol ham kelib tushyapti-da. Yaylovlarni bizaga ma'lum qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan bo'sh turgan yer uchastkalarini asosan tadbirkorlarga beramiz. Yaylovlari, yaylov va qishloq xo'jaligi yerlari, yaylovlar ham qishloq xo'jaligi yerlariga kiradi. Endi o'zi bizlarni qishloq xo'jaligi yerlarimiz xabarlar bo'lsa juda kam yerlar tashkil etadi. Shu boisdan biz faqat qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yerlardan bo'sh turgan yerlarni tadbirkorlik yoki yakka tartibdagi turar joy qurish uchun ajratishga nima deydi tizim joriy etilgan. Endi yaylovlarni kadastr hujjatlariga keladigan bo'lsa, yaylovlar asosan fermer xo'jaliklari, yaylovlar va dehqon xo'jaliklari ijara asosida beriladi. Buni kadastr hujjatlari kadastr o'sha tuman shahar kadastr filiallari 73 bo'limlari hozirgi kunda o'sha
qishloq xo'jalik vazirligiga tasarrufiga o'tgan. Bu bo'yicha o'sha qishloq xo'jalik vazirligining tuman shahar yoki hududiy bo'linmalariga murojaat qilish mumkin. Kadastr hujjatida ularga kadastr hujjatida qaror rasmiylashtiriladi. Ya'ni hokimlik yoki hokimlik qaror rasmiylashtiriladi. Ular ham auksionda qatnashadimikan shu yerni olish uchun? Hozirgi kunda ushbu tartibda amalga oshirilmoqda. Ya'ni o'sha dehqon yoki fermer xo'jaligi yoki ayrim yerlarini ijaraga huquqini olish uchun auksion uyushtiriladi. Ya'ni auksionga qo'yish, auksionga qatnashish orqali ular faqat ijaraga ham sotib olish yo'qmi? Yo'q, ijara huquqi. Ha, yer demak faqat ijaraga olinadi, yaylov yerlari. 40 yil yoki ma'lum bir muddatda foydalanish va egalik qilish huquqini sotib oladi auksionda. Necha yilga bo'ladi bu? Uzoq muddatli. Uzoq muddatli. Endi har birta tumanda o'sha hokimlikda, viloyat hokimligini o'sha yerni hosilligidan, o'sha yerni unumdorligidan kelib chiqib muddat belgilanishi mumkin-da. Bir xil joylarda biz 49 yilga berishimiz mumkin, lekin undan tadbirkorimiz unumli foydalanmayapti. 49 yilga oladi, xuddi boyiga berilgan savol, ijara qilib qo'yganman, meni olib qo'yapti yerimi degan savol. Shuning uchun imkon qadar hozir 7 yil 9 yilga hozir berilyapti. Ya'ni o'sha 7 yil 9 yilda har qanday biznes o'zini oqlaydi. Ayniqsa bizni sharoitimizda, qilimimizda qishloq xo'jaligi 3 yilda oqlaydi o'zini. 3 yilda daromadga kirishni boshlaydi va uzoqi 5 yil 6 yilda o'sha ketilgan xarajatni qoplash imkoniyati paydo. Shuning uchun 7 yilga, 9 yilga aynan mana ukamiz aytganlardek dehqonchilik xo'jaliklariga, chorvachilik xo'jaliklariga, fermerlarimizda endi bu yerda masala boshqacharoq, paxta g'allachilik u uzoq muddatli bo'linadi. Endi ham klasterga hozir o'tilyapti. Endi savol siz bergan savoldan men bitta narsaga hozir tushundimki, bu kishimiz o'zlariga o'sha yaylovda ijaraga olmoqchida menimcha. Chorvalari bo'lsa kerak. Endi ko'rsangiz agar ko'pincha yerlayotgan bo'ladi, odamlar o'ylaydiki, shu egasi yo'q yermi, demak foydalansam bo'ladi deb o'ylaydi. Bizimiz hamma yerda egasi bor. Egasi yo'q yer u noto'g'ri, u hamma yerda egasi bor. Qayerdadir boyitganimizdek unumli foydalanyapti, o'sha vaqtincha egallab turgan qayerdadir unumdor. Unumli foydalanyapti. Ya'ni mehrni berib degandek, boy xalq tilida aytganda jon kuydirib, yaxshi ko'rib yerini foydalanyapti. Qayerdadir tashab qo'ygan bo'lishi mumkin. Mana tashab qo'ygan holatlar bo'yicha alohida o'sha har birta tumanda 3ta tashkilot xulosasi bilan yerni yana hokimiyat zaxirasiga qaytarish imkoniyati bor. Farhod Murodovich, hozir aytayapsizki, 49 yilga ijaraga beriladi deyapsiz-da. Aytaylik, otasi oldi shu ijara asosida 49 yilga. Farzandida shu yerga mehr yo'q-da. Endi ota vafot etdi. U yer 49 yilga olingan. Endi nima bo'ladi uning taqdiri? Mana shuning uchun ham mana hozir klaster degan institut paydo bo'ldi. Klaster degan institut paydo bo'lyapti. Hozir sekin-sekin endi bu boshqa mavzu, bugungi mavzumizga aloqali mavzu emas. Hozir uni ham aytishga gaplashamiz mumkin, lekin uni mutaxassislari boshqalar. Ha, albatta, demak, bu borada alohida to'xtalsak bo'ladi. Nilfarxon hozir mana aytib o'tganimizdek, o'sha Zoom platformasi orqali bizda Navoiy va Surxondaryo viloyatlaridagi davlat aktivlarini boshqarish agentligi hududiy boshqarmasining rahbarlari mana aloqada bo'lib turishibdi. Menimcha Zoom platformasiga ulansak yaxshi bo'lardi. Qaror ham, farmonimiz ham davlat aktivlarini xususiylashtirish. To'g'ri, bizda yer ham davlat aktivi sifatida aytiladi, lekin bizda hozirgi kunda qishloq xo'jalik yerlari xususiylashtirilmaydi. Nazarda tutilmagan hozircha. Bizda faqat sanoat yerlari xususiylashtirish bo'yicha tartibimiz bor va undan tashqari ayrim diplomatik vakolatxonalarga, elchixonalarga istisno tariqasida yer xususiylashtirilishi mumkin. Qolgan holatlarda bizda yer kodeksi bo'yicha yer xususiylashtirilmaydi, faqat yerdan umrbod foydalanish uchun, yashash uchun beriladi, sotiladi huquqi va qishloq xo'jalik yerlarimiz o'sha ijara asosida, ya'ni egalik va foydalanish uchun uzoq muddatga ijaraga beriladi. Boshqa holat hozircha. Farhod aka, rahmat, tushunarli. Ana endi men o'sha Surxondaryo viloyat davlat aktivlarini boshqarish agentligi Surxondaryo viloyat hududiy boshqarmasi boshlig'i Sherxon akaga murojaat qilmoqchi edim. Sherxon aka, mana hozir murojaatlarni eshitdik, birgalikda ayrimlariga javob qaytardik ko'pchiligiga albatta. Va umuman mana shu murojaatlarni ko'rganda qanday xulosa qilish mumkin va mana shu bugun murojaat qilgan tadbirkorlarga qanday fikrlarni bildirmoqchisiz? Ehtimol siz ham o'sha joylashgan hududda telefon raqamlarini e'lon qilib qo'yarsiz balki. Albatta, tadbirkorlar tomonidan hozir mana shu klinika